salom aziz do'stlar siz bilan asfandiyor ibragimov o'tgan darsda biz trend chizig'ini qanday chizishni va uning shartlarini ko'rib chiqqan edik endi esa chizilgan trendga nisbatan narxning kelajakdagi reaksiyalarini ko'rib chiqaylik ushbu videoda biz trend chizig'iga nisbatan uchta eng ko'p uchraydigan reaksiyani ko'rib chiqamiz bundan avval narxning chiziqga nisbatan reaksiyasi deganda nima nazarda tutilayotganini tushunib olishimiz muhim Mek biz bilamizki jahon valyuta bozorida bizdan tashqari minglab ishtirokchilar ham mavjud va biz chizayotgan trend chiziqlarni ular ham chizishni biladilar faraz qiling o'n minglab odamlar siz chizib ko'rib turgan chiziqni chizgan va narxning ushbu chiziqga kelishini ular ham kutishyapti narx chiziqga kelganda bozor trend chizig'iga nisbatan albatta reaksiya bildiradi shunda bozor ishtirokchilari ikki guruhga bo'linadi birja lahhasida aytilganda buqalar va ayiqlarga bo'linadi Bara, nah bir narx trend yo'nalishi bo'ylab yurishda davom etishini taxmin qilib sotib oluvchilar buqalar ikkinchisi esa narx trend chegarasini yorib o'tib trendga qarshi yurishini taxmin qilib sotuvchilar ayiqlar hisoblanadi ya'ni birja lahchasida buqalar bu narxning yuqoriga yo'naltiruvchi ishtirokchilar ya'ni sotib oluvchilar ayiqlar esa narxning pastga yo'naltiruvchi ishtirokchilar sotuvchilar hisoblanadi natijada narx chiziqga kelganda ki oluvchilar va sotuvchilar orasida kurash boshlanadi oxir oqibat narxning chiziqga nisbatan reaksiyasiga qarab kurashda kim g'olib bo'lganini aniqlash mumkin bo'ladi va albatta biz ham g'olib bo'lganlarga qo'shilib olsak daromad tolishimiz ehtimoli oshadi keling aynan shu reaksiyalarni nomma nom sanab o'taylik birinchisi bu narx chiziqga kelgandan so'ng unga urilib yana qaytib trend yo'nalishi bo'ylab harakatlanishda davom etishi bu reaksiya atboy deb nomlanadi bu vaziyatda trend bo'ylab ishlagan ishtirokchilar g'olib chiqqanini tushunishimiz mumkin ikkinchi reaksiya bu narx chiziqni yorib o'tib avvalgi trend yo'nalishiga qarshi harakatlanishi bu vaziyatda esa tushunishimiz mumkinki trend bo'ylab ishlaganlar kuchsiz bo'lgan natijada trendga qarshi ishtirokchilar kurashda g'olib bo'lishdi bunday holatda ham g'olib bo'lgan yo'nalish bo'ylab harakat qilgan maqsadga muvofiq uchinchi reaksiya esa quyidagicha narx chiziqni yorib o'tib o'zi yorib o'tgan chiziqga qaytadi va chiziqga urilib yana yorib o'tgan tarafga o'z yo'nalishini davom ettiradi bunday qaytish reaksiyasi retest deb nomlanadi demak mana trend liniyasiga nisbatan bo'ladigan reaksiyalarni ham bilib oldik sanab o'tilgan barcha qonuniyatlardan qanday qilib foydalanishni bilib ham jahon valyuta bozorining harakatlarini yuqori ehtimol bilan taxmin qilish va ularning asosida daromadli savdo strategiyalarini tuzish mumkin umid qilamanki olingan ma'lumotlar siz uchun tushunarli bo'ldi va kelajakda foydali bo'ladi hozircha esa xayr keyingi videolarda ko'rishguncha